To'roningdan qo'y yag'la, soat 3 bo'lyapti, nahorga oshga ulgurmaymiz. O'zi 2da uxladik-ku, dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi, bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'nba yo'q, 8 gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotir olmang, asalim. Men professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni superkala bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustriylar choyxonachi bo'lib olgan. Aytda chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y yag'la. Ha, dadasi chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Erta bilan ichib olibdi. To'la qulluq bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana qara to'yni ish uchdi endi. Anchaga tushdi, ana mebel bilan kiyim kechakka ancha ketib qoldi. 30 ta qog'oz ketdi. Voy, voy, namuncha arzonroqqa bitirsa bo'lardi-yu. Qanaqa qilib? Ha, mana mumkin degan ilova bor. Play Market yoki App Store'dan skachasi qilib olasan. Ha, bundanchi bilasanmi, katta skidka bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi. Hey, kiyim kechak deysanmi, mebel deysanmi, bitovoy texnika deysanmi, katta nima mahsulotga skidka bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi, tushundingmi? To'yni ham arzonga bitardi. E, qo'shnim bo'lib turib to'y kuni aytasanmi? Qo'y yog'i. Sendaqa qo'shnim yo'q. Amin. Avullama. Borgan joyingda toshdek qol qizim. Qo'shganing bilan qo'sha qariga. Ye, nima bo'ldi? Superkley qo'yib yubordim. Mahallani obodonchiligiga qarash. Qahmanda o'qilaman oma. Rais bor, rais bor. Televideniyada kelishdi. Televideniyada? O, televizorga chiqaman. Ye, ye, keling singlim, keling singlim. Yaxshimisiz, televideniyadansiz? Ha, ha, keluvdik. Chekka bir qishloqlardagi talantlarni qidirib keluvdik. Bor, bizda talantlarni zo'rlari bor. Yuring ko'rsataman. Rais buva, bu bolani qanaqa mahorati bor? Bu bola suvni tagida 10 minut nafas olmasdan turib bera oladi. Ha, bitta ko'raylik unda mahoratini. Bos Inderjit, mahoratingni ko'rsat. Rais buva, 1 soat o'tdi, hali ham chiqqani yo'q. Yo, mencha rekordni yangilayaptimi deyman-da. Dambaga tiqilib qoldimi deyman-da, badanasi chaqir tez-tez. Rais buva, buni talanti nimada? Bu bitta ko'rgan narsasini 5 sekundda siratsiz beradi. Ha, unda o'sha uzoqdagi tog'ni rasmini bitta chizib bersin. Uzoqdagi tog'ni chizib ber. Ana. Bu qizni ham rasmini chizib berchi. Og'zingizni yoping. Ko'ryapsizmi? Talantlar vijillab yotibdi. Barcha darmiyatlar bizni mahallada. Yuring, keyingi talantni ko'rsataman. Rais buva, yo'linglar rosa yomon ekan. Mashinam balon teshilib ketdi. Vulkanizatsiya qayerda bor? Yo, balondan xavotir olmang. Bolalar, opangni mashinasini shunday qahmanda o'qib berish. Mana o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan bars shinalari bor. Voy, shunaqa zo'r jahon standartlariga bittada javob beradi. Ana yama bor-u, yamaga bitta kalla qo'yib, yamani uxlatib o'tib ketadigan haqiqiy jaydari shina mana shu bo'ladi. Bars shinalari sizga ham tavsiya qilaman. Olish davay, tez-tez. Ketdik. Bu kishimning talantlari bo'yindagi grijalarni davolaydi. Qarab turing. Yo'q, uni, yo'q, uni.